Bugun limonli tart tayyorlaymiz. Yengil pesochniy xamir, nordon limon va shirin merenga. Hammasi bittada. Shirinlikni Germaniyaning Mille texnikasi yordamida tayyorlaymiz. Pesochniy xamir, ya'ni sabli uchun quruq ingrediyentlar bilan saryoni birlashtiramiz, keyin tuxum qo'shamiz. Tayyor xamirni yarim soat muzlatgichda tindirib, yupqa qilib yoyamiz va tart qolipiga joylaymiz. Ortiqchasini kesib tashlab, vilka yordamida teshib olamiz. Tartni pechga yuboramiz. Milli pechi pishib bo'lgandan keyin eshikni ochib, o'zimizni chaqirdik. Pishgan tart ustiga tuxum sarig'i va qaymoqli smeси surib, yana bitta pishirib olamiz. Shunda tartimiz yaltirab turadi va nachinkaga bo'g'ib qolmaydi. Limonli kurt uchun tovaga limon sidrasi, limon sharbati, asal, qaymoq va tuxumni solamiz va past olovda 60 gradusgacha olib chiqamiz. Keyin yumshoq sariyog' solamiz va yaxshilab blenderda aralashtiramiz. Tayyor tartlarimiz ichiga kurtni quyib, 100 gradusda 35 daqiqa pishirib olamiz. Limonli kurt pishganida uni o'rtasi qotganidan bilsangiz bo'ladi. Tartimizni shvetsarskiy merenga bilan bezatamiz. Tuxum oqi bilan shakarni qizdirib, mikserda yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Bunaqa merenga silliq va yaltiroq bo'ladi, shakari erib oqib ketmaydi. Tartimizni merenga va qulupnaylar bilan bezatamiz va eng yaqinlarimizni mehmon qilamiz. Milli texnikasi bilan tartimiz yana ham go'zal chiqdi. Har holda Germaniyaning haqiqiy premium brendi. O'rtacha foydalanish muddati 20 yilni tashkil qiladi. Agar siz sifatni ustun qo'yadigan inson bo'lsangiz, bu brend aynan siz uchun. Shirinlikning mazasi ajoyib chiqdi. To'liq retseptni har doimgidek opisiyaga yozib qoldiraman.